Sizlarga aytishdida, nima, faqat mashhur odamlarga beraverasizlarmi deyishdida. To'ppa to'g'ri. Buni maxsus mehmonlar, buni sizlar. Shunaqami? Молодец. Biza taklifnomani tarqatishni davom etamiz va yana eng muhim bizani maxsus mehmonlarimiz oldiga kelyapmiz hozir. Assalomu alaykum. Nechta? Nevaralarchi? Ikkita. Qarang. Mana bu "Sehrlanchi" degan multfilm chiqdi. Eshitdingizmi? Ha, mana shuga oling. Bu taklifnoma, ertaga kishilik nevaralaringizga berasiz. Ertaga mana shu panoramada. Молодец. Mana bu sizga. Voy, rahmat. Sizda bolalar uchun hamma narsa bor, bolajonlar uchun. Baraka. Olib tushasiz bolalarni. Topganinglarga baraka bersin. Rahmat, rahmat. Alloh topganinglarga Baraka bersin. Ertaga. Ertagami bu? Ertaga vaqtingiz bormi? Vaqtingiz bo'lsa bering. Yo'q, nevaralar jo'natamiz. Aynana. Yo'q, haqiqatdan-da. Gapiring. Sehrlanchi. Nima bor ichida? Qarang. Anaqa televizorda anaqa ko'rsatyapti-yu. Bu mana. Ko'rdim. Mana bu sevgilaringiz qahramon. Man bunga ovoz berganman. Nechta Nechiga ovoz berdim? Kitob raskalari bor. Vah, молодец. Mana qishda qor yog'sa, Bolalarga. qulog'inglar. Yo'q, buni o'zinglar ishlatsanglar bo'ladi. Bolalarga, nevaralarga. Bu ko'chada ko'p Amin qiling. Sog' bo'linglar. Amin. Shahram bilan amin qilamiz. Xudoyo, o'zi madadkor. O'zing xizmatkor jirovlaringga. Bolalarini qoldirmanglar. Ko'rishini to'kilmas. Do'stga zor, dushmanga xor. Bevaqt o'limdan quruq xizmatdan. O't baloyi suv bolasidan, har xil baloyi qazolardan, turli ofatdan, yomon so'zdan, yomon ko'zdan o'zi Kendiniz kesin. Kuyinsin. Alloh. Ganingiz kelsin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Rahmat. Sog' bo'linglar. Ko'ramiz ertaga premyerada. Men o'zim eshitib olaman, o'zim kutib olaman sizni. Sog' bo'linglar.